Aqshning Los Anjelis shahri osmonida O'zbekiston yozuvi aks ettirildi. Qanday qilib? Hamyurtimiz kichik samolyotda samoda maxsus hududlarni amalga oshirib, trajektoriya chiziqlari orqali Los Anjelis osmonida O'zbekiston so'zini hosil qildi. Buning uchun taxminan 1 soatcha vaqt sarflangan. Yozuv esa 1-1.5 soatgacha saqlanib turadi. Marhamat, jarayonga o'zingiz guvoh bo'ling. Uzbekistan good. Uzbekistan very good. Okay, very good. Thank you. Wow. Perfect.